Elmurod anda turibsiz, siz bu yerda Xurshid ko'rsatgan. E, Elmurod aka keldi, ha, nima, nimaga boshqacha bo'lsam, barsachilar, ular barsachilar. Real. Realchi o'zi. Bitta Mahmud asabi bardam o'ynashdan bo'laydi. biladi. Yo, sizlar baribir kamchiliksizlar hozir, ikki kishi Ha, barsa. biz uchtamiz. Man real barsa demayman, o'g'lim juda realga. Ha, sizlar uchta ekansizlar. Ha, O'shancha real bir yaxshi. oxirgi o'yinda 3-2 ga yutuvdik real. Ha. Ramziy mana bor. Yo, man o'zi, yo, boya e'tibor bergan bo'lsanglar, boya ham, hali ham aytib o'tdim. Ha. O'tkir akamlarni hurmat qilaman. Ha. O'zimni akamlardek yaxshi ko'raman. Barsani yaxshi ko'raman, real. Akalarim Bo'ldi, qatori sekin. akam. Yo'q. Ha, qolaversa, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist, ham ustozim, ham akam Alisher Fayz, Alisher Turdiyev ham Barselonaga. Yo'q e. O'shancha Alisher aka. Ha. Ishlar yaxshida. Ay, o. Real ahvolni ko'rib turibsizlar. Ay, bir barsa yutgan keyin Alisher aka qanday qilib kirib keladida. Nimaga bunaqa qilarkin desa, 5 turadi realga doim. 5 bunday qilib. Ya'ni.